Ot bilan yaqin bo'lib olishi eng yaxshi yo'li, ot aytganingizni qilgandan keyin o'sha otga sabzi bilan olma berib, bo'ynidan shunday silab qo'ysangiz, siz ot bilan yaqin bo'lib olasiz. Ot odamni tanib qoladi. Otga yaxshilik qilsangiz, u sizga hech qachon yomonlik qilmaydi. In a country of vast distances and dramatically different landscapes, horses continue to connect people, traditions and places. Our journey begins near Tashkent. Polo is gaining ground in Uzbekistan. With the recent launch of the Polo Federation in Uzbekistan, the country is beginning to develop this traditional equestrian sport and attract a new generation of players. Known centuries ago as Chovgan, polo was once played by rulers and warriors across Central Asia. В каждой области имеется по одной базе. Функционально эти базы занимаются тем, что они обучают молодежь. Может прийти любой желающий на безвозмездной основе, спокойно обучаться данной игре. На сегодняшний день мы сотрудничаем с Национальной гвардией. Она нам предоставляет свои базы, конные базы, предоставляет лошадей, помогает в организации турниров. For Shakhnoza Sharipova, national team rider, the bond with a horse begins long before entering the field. Otni minishdan tashqari buni parvarish qilishni ham bilish kerak. Otni mingandan keyin o'zining qonun qoidalari bor. O'sha otga ham zarar qilib qo'ymasligimiz kerak. Ot minishni o'rgatgandan keyin otni parvarish qilish ham bu qatorda birgalikda o'rgatilib ketiladi. Our journey now takes us south to Surxondaryo, where horses remain closely linked to local traditions. Here, the focus is on preserving one of Uzbekistan's best-known horse breeds, the Qorabayir. Bizning maktabda 5 yil mobaynida 30 bosh qorabay otlar bilan boshlagan bo'lsak ish faoliyatimiz. 5 yil mobaynida 100 dan oshiq otlar yetishtirdik. Bugungi kunda 500 nafardan oshiq yoshlar aynan o'sha bizning maktabda ot sport turlari bo'yicha mashg'ulot o'tadi. Sharifaxon Ibragimova discovered riding just a year ago. Bu sport juda ham yaxshi, ham bu odam sog'ligiga hamma taraflama foydalari bor. Men bu sport bilan o'zimni juda ham qulay his qilaman. Otlarimiz juda ham yaxshi, mehribon. From the foothills of southern Uzbekistan, our journey continues more than 1,000 kilometers northwest to Karakalpakstan. The landscape changes dramatically. Snow-covered steppes stretch to the horizon, where winter winds test both horses and riders. In this west region, horses have long helped people adapt to life on the steppe. Horses have long been part of daily life on these steppes. Today, traditional riding skills meet modern stables and riding arenas. Here, the bond between horses and riders remained as strong as ever. Hozirgi kunda otlarni seleksiya qilib, har xil zotlarni ko'paytirish rejalarimiz bor. Otlarda 2 mahal yemi beriladi: sulusi, arpasi, kepagi, tuzi. Bundan tashqari 3 mahal yem hashaklari solinadi, beda bilan tabiiy pichan. Bular otlarda 3 marta sug'oriladi. Otlarga qaraydigan bizlarda chorvador lavozimlarimiz bor. Bolalar o'zlariga biriktirilgan otlarga o'z vaqtida yem hashaklarini solib keladi. Choosing the right horse is often one of the first lessons young riders learn. Maktabga keltirilgan otlar yosh otlarda. Английский порода bor, туркменский порода bor bizlarda, немецкий порода lar bor. Har xil otlar keltirildi bu yoqlarga. Bizning o'zimizni Qorabayir uncha bo'ysunmaydi odamga. Kuchli bo'ladi ular. From Tashkent to Surxondaryo and the snow-covered steppes of Karakalpakstan, our journey has revealed many different sides of Uzbekistan's horse culture.